Assalomu alaykum hurmatli podpischilar. Yil oxiriga qarab yangi aksiyalar e'lon qildik. Hozir aytadigan mashinalar вообще eng minimal narxlarda aytaman. Yana aksiyalar qilib beramiz. Kelishlaringiz bilan значит boshladik. 7 Pro 24-yil Beluk varianti полный родной propallari bilan 37 ta probegda $19700 ga beramiz. 6-pozitsiya Onyx 24-yil полный родной мягкий balonlari bilan 39 mingta probegda $13,600 ga, $13,500 ga aksiya ana yil oxiriga qarab. Luklik 7 Pro'miz 24-yil 30 mingta yurgan $20,800 ga beraveramiz. BYD Song Plus eng fulli 4 ta balon tortadigani $25,800 ga beraveramiz. Полный родной 24-yil 40 ta yurgan. Santa Fe 22-yil полный родной propallari bilan 120 mingta yurgan kojinli salonlik 5 kishilik $27,500 ga beraveramiz. Yana bitta idealni 7 Pro'miz oq beli jemchug rangda полный родной bu ham propallari bu Beluk varianti $19,000 ga baraka qilamiz. Ko'rayotgan bo'lsangiz eng minimal narxlarni чтобы sotilsin, realni erta kelib o'zi 18 ming, 19 mingga olgan mashinalarni 15 ga bering deb o'tirmanglar, real narxlar. Значит, bu sotilmaydi mashinki. Osmon narxi. Onyx 3-pozitsiya $13,500 ga beraveraman. Uzr, 6-pozitsiya propan, mягкий balon 50 ta yurgan, полный родной. U tarafni ham obzor qilamiz. Hozir orqaga o'taylik. Sanitchalarimiz bu. Xullas. Nima bu? Nima skoch bu? Nima bu? Значит, sanitchalar 25-yil 3000 ta yurgan eng fulli $18,000 ga beraveramiz. 24 eng fulli oq rangda 8000 ta yurgan $17,200 ga beraveramiz. Ikkalasi ham родной. Trekker qidirganlar uchun bitta trekkerim qolgan 24-yil 20 ta yurgan Premier родной $18,000 ga beraveraman. Ketdik u tomonda. Yana bitta mashinamiz, hozir ko'rsatganlarimiz hammasi 5 kishilik. Ana bu yerda 7 kishiligimiz taqbil bo'libdi. Marhamat, ko'rishlaringiz mumkin. Polirovka, ximchiska, keramik ishlar bo'libdi. Полный родной mashincha. Полный родной qora rangda 30 ta yurgan bu mashinani $25,000 ga baraka qilamiz. Kelinglar, yana bu tarafda mashinalarimiz bu. Cobalt 24, 14600 kim nima narxlar bo'layotibdi? Bizda faqat real narxlar 24-yil Cobalt metallari bilan qora svetda bagajda ozgina petnochasi bu qozonxonalarga ishima bo'lmagan. $11,200 ga. Realni 24 чистый. Kimga qiziq bo'lsa, bizda real narxlar. GT Line'ni Beluk varianti 2.5 motorlari bilan 360. Hamma narsasi bu Abduf Abagrev. Значит, propan ham bu. $23,000 deb qo'yib ketganlar, yana savdosi bu. Mana mashinamiz Julion 24 eng fulli propanchalari ham bu 17 ta yurgan. Buni ham 22 deb o'tirdik, aksiya $21,500 ga. Kimga qiziq bo'lsa, salondan ancha arzon. Ariza 6 Pro 15 ming ta yurgan. Aytgancha hamma mashinalarni aytayotganlarim probeg halol, hammasining kraskasi toza deganimni bizda aldov yo'q, hammasi zo'ri. Kredit ham yo'q, naqdga, eski mashinalar, kichik mashinalar bo'lsa barter bemalol. Kattasi bo'lsa ham hisoblab ustini taplata qilamiz. Значит, 15 ta yurgan propallari bu eng fulli $15,800 ga beraveramiz. Yana bir ikkita guvoh bo'lamiz, o'zani 24-25 deb sotadi, notarius qilib olasiz, 1 yil, 2 yil eski bo'ladi yili texpasportda. Texpasportdan ko'rmaysiz, baraka qilayotganman. Bizda 23 deyapmizmi? 23, 22 ni 23 deb sotmaymiz. Mana ko'rishlaringiz mumkin, polni 23, kapotda petnosi bu. $23,000 ga beraveramiz. Arzon bo'ldi. Eng fulli massaj, passaj, xarabalasi bu. 30 ta yurgan gibrid. Ana mashinamiz ham arzon bo'ldi. San'ati bu ham eng fulli 2.5 motorligi, faqat luk yo'q. Elektron pardalar, hamma Abduf, Abagrev, hammasi bu, propani ham bu.
$22.700 beraveramiz. Mana. Kecha M6'ni sotib yubordik, arzoni bor edi, kapotida petnochasi bor edi, arzon berdik. Mana radnoyi 10 ta yurgan, 15 ta, 24-yil. Bu mashinani $19.200 beraveramiz. Kimga qiziq bo'lsa, eng zo'r mashinalarni salondan 5.000, 10.000 arzondan faqat bizadan halol, eng ishonchli joydan olishingiz mumkin. Hammalaringizni kutamiz.